muhtaram tinglovchilar, assalomu alaykum. Havo mavzularda ozodlikni qurultoy eshittirishi, bugungi eshittirishimiz mavzusi o'zbek muxolifatini hadafi qayerda degan savolni birgalikda qidiramiz sizlar bilan. Bugungi eshittirishimizda demak Hizb-ut Tahrir partiyasini Skandinaviyadagi vakili Eldor Hamzin qatnashyapti. Eldor aka, assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. O'zbekiston Erk demokratik partiyasi bosh kotibi Otanazar Oripov ham biz bilan Toshkentda turib bog'lanyapti Skype orqali. Otanazar aka, assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Shuningdek eshittirishimizda tahlilchi Kamoliddin Rabbimov Fransiyadan turib ishtirok qilmoqda. Eshittirishimiz demak qit'alararo, mamlakatlararo radio ko'prik tarzida efirga uzatilmoqda. Eshittirishni demak Kamina Abdulla Iskandar olib boraman. Bugungi eshittirishimizga mavzusiga sabab bo'lgan xabarnoma voqealaridan uchtasi mavjud. Birinchidan, O'zbekiston Erk demokratik partiyasi Toshkentda o'z yig'inini o'tkazishga qarshilik qilindi. Katta qarshilik qilingan, bir qancha faollar bir necha soat davomida qamab qo'yilgan. Bu birinchi mavzuga oid xabar. Ikkinchi xabar esa sal oldinroq paydo bo'ldi. O'zbekiston Erk demokratik partiyasi demak o'zini faoliyati davomida bir necha marta Hizb-ut Tahrir partiyasi faollar bilan uchrashgan. Bu mavzu. Endi yana bitta mavzu, demak O'zbekiston xalq harakati, mana Erk demokratik partiyasining raisi Muhammad Solih rahbarlik qilayotgan O'zbekiston xalq harakati O'zbekistondagi kuch ishlatar, ya'ni organlar, militsiya, boshqa harbiylarni nafaqalari kesilishi mumkin degan xavotirni ilgari surib, ularga murojaat e'lon qilgan. Demak, tayanch nuqtasi sifatida bu yerda huquqlaridan mosuvo bo'lgan ichki ishlar xodimlari, kuch ishlatar tizimlar xodimlari va shu bilan birga Hizb-ut Tahrir partiyasi turibdi, ya'ni ularga tayanilishi mumkin bo'lgan taraflar sifatida aytilyapti. Biz eshittirish davomida Muhammad Solih bilan suhbatimizdan parchalarni qo'yamiz, chunki u kishi qatnasha olmasligini bildirdilar eshittirishimizda. Avvaliga bitta narsani so'rab olsak, Eldor, siz mana shu O'zbekiston Erk demokratik partiyasi bilan faollik qilish istiqbollariga qanday qaraysiz? Masalan, o'zingiz partiyangiz nomidan gapirishingiz mumkinmi? Mumkin bo'lsa, men rus tilida aytaman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Во-первых, я хотел сказать относительно той информации, то что Атаназар Ака с кем-то встречался и говорил с представителями как бы Хизб-ут Тахрир. То есть нам об этом разговоре ничего не известно, то есть у нас нет никакой информации относительно этого. Это во-первых. Во-вторых, то, что Хизб-ут Тахрир является исламской политической партией, и из-за того, что ЭРК это демократическая партия, да, то есть она основана на демократических ценностях и мыслях, Хизб-ут Тахрир никак не может работать вместе с этой политической партией. Демак, тушундим, Элдорджон, демак, иккиоq tarjima qilib qo'ysam, islomiy partiya bo'lganligi munosabati bilan demokratik partiya bo'lgan O'zbekiston Erk demokratik partiyasi bilan hech bir shaklda hamkorlik qila olmaymiz degan mazmun chiqdi. To'g'rimi shu? Да, это возможно только в том случае, если они примут нашу программу, наши цели и будут следовать исламскому пути. Tushundim. Otanazar aka, sizdan eshitsak endi. Mana Eldor Hamzinning fikrlarini eshitdik. Siz o'zingizning fikringizda bildirgansizki, O'zbekistondagi rejimga qarshi kurashda barcha bilan, shu jumladan Hizb-ut Tahrir bilan hamkorlik qilishimiz mumkin degan gaplarni aytgansiz va demak bu gaplar WikiLeaks orqali hammaga tarqaldi. Sizdan eshitsak endi Otanazar aka. O'zbekiston aholisining ko'pchilik qismi musulmonlar bo'lgani uchun musulmonlarni siyosatdan chetlashtirib qo'yish qoidasiga biz qarshimiz. Lekin Hizb-ut Tahrir partiyasi bilan, islomiy partiya bilan biz hamkorlik qilamiz, birgalikda ishlaymiz degan masala hech qachon ko'tarilgan emas. To'g'ri, men uchrashganman. Otanazar aka, Otanazar aka, demak tushundim men. Bu gaplarni o'qidik, WikiLeaks lentasidan o'qidik. Endi mana Eldorning gapini eshitdingiz. Demak, mavqelar yaqinlashib, hamkorlik qilish istiqbollariga qanday qaraysiz? Ya'ni Erk demokratik partiyasi bir islomiy dasturni qabul qilib, demak hamkorlik qilishi mumkinmi? Mana Eldor Hamza aytganday. Yo'q, hamkorlik bunday bo'ladi. Bir umumiy qoida bor, umumiy qoida. Ham dunyo o'zi yaratilgandan beri qarama qarshiliklar kurashi doim bo'lib kelayotgan dunyo. To'g'ri, endi nima, men savolni yana bir takrorlasam, Otanazar aka, demak Erk demokratik partiyasi o'sha demokratik degan so'zni olib tashlab, masalan Erk islomiy partiyasi bo'lib Hizb-ut Tahrir bilan hamkorlik qilishi mumkinmi? Shunaqa, mana Hamza aytgan gap. Demokratiya so'zini olib tashlay olmaymiz.
demokratiya bilen İslam yanmayan birge yaşaşı mümkün de kabul kılamız. Karama karşı bolsa hem. Bana şu karama karşılıklarını birliği lazım. Karama karşı bolsa hem, zıt bolsa hem birbirine. Biz İslam'ın nümayetini, demokratiyanın nümayetini bilemiz. Bunlar zıt birbirine. Demokratiyanın siyasi formülası hakimiyet halkınkidir. Yani şu formüle esaslandı. İslam'ın siyasi formülası hakimiyet yaratkenlikidir. Mana Otanazar aka sizning gaplaringizni eshitdim. Xo'p, Eldor, sizda bir e'tiroz bormi Otanazar aka? Mana aytayapti, islom va demokratiya birga bo'lishi mumkin degan gapni aytayapti-da. Ну я никак не могу согласиться с мыслями Отаназар ака, так как ислам это божественная религия, ниспосланная нам от нашего Всевышнего Создателя Аллаха, да? А демократия это система, которую придумали люди. То есть это получается то, что Всевышний Аллах нас создал, но мы как бы сами решаем, для чего Аллах нас создал и как нам жить, не спрашивая того Всевышнего Создателя. То есть я считаю то, что демократия это неправильная религия, она вообще непригодна для жизни человека, так как человек сам не может определить для себя, для чего он создал и как ему жить. Да, то есть это две противоположности. Если ислам это религия, ниспосланная создателем, который нас создал, а демократия это система, которую человек сам придумал. Да, исходя из этих основ, то есть я никак не могу согласиться с Отаназаркой. Demak, tushundim, nimalar pozitsiyalar aniqlandi. Endi men eshitirishdan sal oldin Muhammad Solihdan ham savol so'radim. Savolim shunaqa bo'ldi. Har holda tayanch nuqtasi kimlar sizlarga? Mana bir tarafdan mana Hizb-ut Tahrir partiyasini tayanganday bo'lyapsizlar. Ikkinchi tarafdan o'sha Hizb-ut Tahrir partiyasiga azob berayotgan guruh bo'lgan kuch ishlatar guruhlar, ya'ni militsiyalarni tarafini olganday bo'lyapsizlar. Ya'ni bir-birini yeyotgan guruhlarga tayanganday bo'lyapsizlar. Buni izohlay olasizmi degan savolni bergandim. Muhammad Solihning javobi mana bunday bo'ldi. Albatta, albatta, to'g'ridir. Bir-birini yeyotgan ikkita guruh, ammo ikkovining ichida ham o'sha hali ham iymonni yo'qotmagan, nimasini yo'qotmagan nimalar bor, insonlar bor, ya'ni u yerda bittasi O'zbekiston hukumatiga xizmat qiladi, ikkinchisi Londonga xizmat qiladi, masalan, agar juda qo'pol qilib haligi ajratib aytganda. Ammo bularning ichida haligi o'sha buyruqni bajarayotgan, ammo umum g'oyada biz bilan birlashishi mumkin bo'lgan potensial o'sha vatanparvar insonlar bor va bular bularni haligi tashlab qo'yish, bular hammasi dushman deyish, hammasi bizga qarshi va nimaga qarshi, milliy g'oyaga qarshi deyish albatta to'g'ri bo'lmaydi. O'shaning uchun ularning ichidan ham bizni qo'llashi mumkin bo'lgan insonlarni axtaryapmiz. Faqat Hizb-ut Tahrirga keladigan bo'lsak, shaxsan men Hizb-ut Tahrir bilan hech qachon aloqa qilganim yo'q va hech qachon ular bilan bir qandaydir kelishuv uchun yoki ular bizga yordam berish uchun biror bir harakat qilganim yo'q shaxsan men. Otanazar aka Moskvada ko'rishganman deyapti, u endi o'zining tashabbusi bilan ko'rishgan bo'lishi mumkin va buning hech qanaqa na ilk partiyasiga na muxolifatga aloqasi bor. Yo'q, O'zbekiston xalq harakatini a'zolaridan bittasi To'lqin Qorayev yaqinda qatnashib keldi, borib o'sha Skandinaviyadagi yig'ilishida Hizb-ut Tahrirni yoki videolari qo'yildi. Ammo jurnalist sifatida qatnashdi. O'zbekiston xalq harakati uni yerga vakil qilib yuborgani yo'q To'lqin Qorayevni. To'lqin Qorayev bir jurnalist sifatida o'sha o'zining haligi nima istagi bilan, o'z istagi bilan borgan odam. Ammo hech qachon biz uni yerga vakil qilib yuborganimiz yo'q. Hizb-ut Tahrir bilan hech qachon bizning rasmiy saviyada hech qanday aloqamiz bo'lgani yo'q. Buni men aniq aytishni istayman, chunki juda ko'p spekulyatsiya bo'lyapti bu mavzuda. O'sha BBC'da ham ba'zi do'stlarimiz u yerdan bitta kishidan intervyu olib, keyin shu bilan cheklanib va bir tomonlama bir xabar ketdi va buni hozir mana fursatdan foydalanib tuzatishga intilyapman. Yana takror aytaman, Hizb-ut Tahrirning na g'oya tarafdan na boshqa tarafdan bizga aloqasi yo'q hech qanday. Uni birlikda harakat qilishimiz hech imkonsiz. Lekin ularning ichida, Hizb-ut Tahrir partiyasi ichida va boshqa shunga o'xshagan g'oyaviy bizdan mutlaqo uzoq bo'lgan tashkilotlar ichida ham o'sha adashgan insonlar bor va ular bilan shaxsiy tartibda insonlarimiz gaplashishi mumkin va ularga nima qilishi mumkin, ba'zi da'vat qilishi mumkin, masalan to'g'ri yo'lni topishga.
Endi ikkinchi ikkinchi buni tushundim, bu masalani tushundim. Ikkinchi masalada, masalan, men o'zimni ham e'tirozim katta. Chunki mana Gruziyadagi islohotlarda kuchlar tizimlari hammasi kimki daxil bo'lgan bo'lsa, o'sha qorovuldan tortib farroshigacha hammasidan voz kechildi va 2 oy militsiyasi o'tirdi mamlakat. Ya'ni shu bilan bir narsaga erishildi. O'zbekistonda ham odamlar bilan gaplashsak, mana shuni qatordaman. O'sha kuchlar tizimlarida birorta yaxshisi yo'q deydi. Ular ertaga har bitta ish uchun javob berishi bo'lgan bir jinoiy rejimni mutlaq faol murvatlari va ularni ichidan nima qidirish, ya'ni tayanch qidirish nima tushunmadim-da. Shunga izoh berasizmi? Tayanch, hech kim tayanch qidirayotgani yo'q. Birinchidan, ikkinchidan bizning olgan xabarlarimiz aynan mana shu strukturalardan kelyapti. Va u yerdagi bo'layotgan haqsizliklar, o'sha strukturalar xalq ustidan go'yo ularni hukmdor qilib qo'yishdi, lekin ayni paytda tazyiqlar, repressiyalar o'sha tizimlarga ham o'tkazilayotgani haqida xabarni o'sha tizimlardan oldik. Bu bir. Ikkinchidan, men sizning fikringizga qo'shilmayman. Bularning hammasi ablah, hammasi pastkash degan fikrga men mutlaqo qo'shilmayman. Odamlar orasidagi shakllangan stereotip shunaqa-da endi. Yo'q, mayli, o'sha stereotipga men qo'shilmayman deyapman. Odamlar ichida qanday shakllangan bo'lishiga qat'iy nazar, men bu stereotipga qo'shilmayman, chunki ular ham o'sha majbur bo'lib o'sha yerga ishga kelgan odamlar. Ularning hammasini 100% bular ablah deb aytish va ularni insonlikdan chiqarish menimcha adolatsizlik bo'ladi. Ularning ichida ham hali ham imonini saqlagan va o'sha xalqini o'ylagan insonlar bor. Buni yo'q deb aytish mumkin emas hech. Va ular bilan albatta biz ishlaymiz va biz buni bizning harakatimiz prinsiplaridan bittasi. Ya'ni kuch ishlatar tizimlarda ham bizga xayrxoh odamlar bor va ular hozir bizga muayyan bir xizmat ko'rsatyapti. Endi Gurjiston agar shunday qilgan bo'lsa, u Gurjistonning masalasi, ammo bizda boshqacha vaziyat va biz bular bilan ishlaymiz albatta. Kelajakda albatta agar biz iqtidorga keladigan bo'lsak, siz aytgan o'sha jinoyatchilar mutlaqo jazosini oladi. Bu vaqtda xavotir olish kerak yo'q. Demak, Muhammad Solih fikrlari edi. Demak, Kamoliddin, manzarani ko'rdik. Har holda o'sha internetda yozilayotgan gaplar tagi puchday chiqdi. Ya'ni bu ikki partiya o'rtasida biror bir hamkorlik elementlari kuzatilmadi. Ya'ni sizning fikrlaringiz, Kamoliddin? Bilasizmi, mana birinchi Hizb ut-Tahrir aytgan fikrlarga biroz to'xtalib o'tmoqchi edim. Demokratiya, religiya degan so'z ishlatildi. Ya'ni demokratiyani bir din sifatida talqin qilishyapti. Bu juda ham primitiv bo'lgan bir o'sha 20-asrning o'rtalarida shakllangan siyosiy qarash. U payti umuman Hizb ut-Tahrirning tarixi bilan qiziqqanman. Uni o'sha o'zimni dissertatsiyam doirasida o'rganganman. Va Hizb ut-Tahrirning siyosiy qarashlari o'zini o'tgan yarim asrdan mutlaq oqlamadi. Ham taktika sifatida, ham strategiya sifatida o'zini umuman oqlamadi. Va bugungi Yaqin Sharq butunlay boshqa bir siyosiy yo'ldan ketyapti. Umuman, demak, Hizb ut-Tahrirni siyosiy qarashlariga yoki diniy aqidalarga to'xtaladigan bo'lsa, katta-katta olimlar ularning qarashlariga katta shubha bilan qaragan va men ham mana shu shubhalarga qo'shilaman. Umuman, O'zbekistonda, masalan, agarki demokratiya haqida bir shubhalar shakllanadigan bo'lsa, unda siyosiy erkinliklar haqida gapirish kerak, fuqarolik jamiyati haqida gapirish kerak. 30 millionlik aholiga ega bo'lgan O'zbekistonda albatta siyosiy erkinliklar bo'lishi kerak, fuqarolik jamiyati shakllanishi kerak va mana shuni biz ko'pincha demokratiya deb nomlaymiz. Demokratiyani aqida sifatida, ya'ni diniy siyosiy aqida sifatida talqin qilish bu juda ham kalta fikrlash hisoblayman. Ikkinchisi, demak, Otanazar aka ham biroz Hizb ut-Tahrirning fikrlariga qo'shilgandek bo'ldi. Ya'ni demokratiya insoniyat tomonidan o'ylab topilgan bir siyosiy qarash. Islom dini bu Allohning hukmi, ya'ni xalq hokimiyati va Allohning hokimiyati degan bir dixotomik fikrni oldinga suryapti. Bu ham Hizb ut-Tahrir tomonidan shakllantirilgan va juda ham sayoz qaralgan bir qarash. Ikkinchisi, sizning savolingizga keladigan bo'lsak, o'ylaymanki, O'zbekistonda Hizb ut-Tahrir kelajakda ham katta qudratga, katta kuchga ega bo'lmaydi. Chunki O'zbekistonda siyosiy erkinliklar boshlanar ekan, O'zbekistonning ichkarisida yo ayniqsa tashqariga chiqib ketgan katta-katta ulamolarimiz qaytadi va ular xalqqa, jamiyatga diniy sog'lom bo'lgan aqidalarni, ya'ni aynan ahli sunna va jamoadan kelib chiqib, Qur'on va sunnadan kelib chiqib vaziyatlarni tushuntiradi deb o'ylayman. Endi lekin Muhammad Solihni masalan ichki ishlar yoki militsiya ichkarisidagi bir nima desam ekan, o'sha tayanch nuqtasi sifatida emas,
ularga murojaat qilishi, ularning muammosini ko'tarishini siyosiy texnologiya deb qaradim. Ya'ni bu aslida normal bir holat. Ya'ni muxolifat liderlari jamiyatning ichkarisida kechayotgan yoki kuch ishlatar tizimlarga asoslangan rejim-ku O'zbekiston. Demak, kuch ishlatar tizimlarga asoslangan holda rejim saqlanayotgan ekan, uning ichkarisidagi ziddiyatlarni qo'llab-quvvatlash menimcha bu tayanch nuqtasi emas, siyosiy texnologiya deb qaralishi mumkin va bu menimcha juda ham normal bo'lgan, yaxshi bo'lgan bir yondashuv deb o'ylayman. Rahmat Kamoliddin Rabbim fikrlari edi. Havo mavjlarida odatlikni qurultoy eshittirishi endi o'zbek muxolifatining tayanch nuqtasi qayerda degan savolni Muhammad Solihga berdik. O'sha tayanch nuqtasi qayerda? O'sha Hizb ut-Tahrirdami, militsiya xodimlaridami, kimda o'sha tayanch nuqtasi degan savolga Muhammad Solihning javobi mana bunday bo'ldi. Tayanch nuqtasi doim bizda o'sha intellektual tabaqa bo'lgan. Tayanch nuqtasi chunki intellektual tabaqa agar xalqqa o'sha kerakli narsani, bilimni bermasa, uni o'sha tabliq qilmasa, da'vat qilmasa, albatta o'sha xalq qo'zg'almaydi. Ya'ni bizning tayanch nuqtamiz o'sha ziyolilar tabaqasi. Lekin uning atrofida o'sha ishchilar, boshqa dehqonlar hammasi o'shalarning atrofida jipslashish kerak deb o'ylaymiz. Vision degan narsa bor-da inglizchada. Vision uzoqdagi mayoqmi, hadaf? Hadaf. O'zbekchada vizion, hadaf deyiladi. Hadaf, ya'ni hadaf. Qarangda, men O'zbekiston ichkarisida 500 ta Hizb ut-Tahrir faolini topsa bo'ladi. O'zini nimasi g'oyasi uchun turgan, lekin mana kuni kecha erkinlik yig'ilishi bo'lyapti, Erkin demokratik partiyasini. 2 ta 3 odam, Abdulla Tojiboyev o'g'li. Bizim ustimizdagi tazyiq Hizb ut-Tahrir ustida yo'q. Hatto Hizb ut-Tahrir ustida ham yo'q tazyiq. Chunki biladi, Hizb ut-Tahrir marginal guruhpa. Ammo biz chiqadigan bo'lsa, bizga erishadi xalq, o'shani biladi. 3-4 ta odam emas, 300 ming, 400 ming odam bo'lib ko'rinyapti shu ko'ziga. Ama biz ko'pchilikmiz baribir. Chunki shundan ham qo'rqayapti Karimov. 3-4 odam, 3-4 ta odamning orqasida 300 ming, 400 ming odam bor. Bildimi javob? So'rab ko'r, so'rab ko'rsin o'sha kimni gapiryapti o'sha xalqning ichida. Birorta bir partiya, birorta bir lider, birorta bir muxolifat deb so'rab ko'rsinchi, kimning oti bor xalqning ichida. Mana nurchilar Turkiyada yillar davomida Turkiya hukumatini butun kadrlar bilan to'ldirishdi, sizib kirib. Ya'ni 20 yil davomida bitta odamni kirgiza olmadik-ku rejimning ichiga. Bitta emas, yuzlarcha, minglarcha bor. Hukumat tarkibida. Hukumat tarkibida minglarcha bo'lmaydi, chunki hukumatning o'zi mingta yo'q. Yo'q. Hozir ishlayotgan rejimning ichida, tabiiy, rejimning ichida deylik, sistemani. Muhammad Solih bilan suhbatlardan parcha edi bu. Bu eshitishdan oldin yozib olingan. Otanazar aka, bizni eshityapsizmi? Otanazar aka, endi o'sha savolni sizga beraman. Ya'ni O'zbekistonda sizdan boshqa odamni bilmaymiz-da. Mayli, mana Abdulla Tojiboy o'g'li qo'shilibdi, yaqinda kiribdi. Hozir ham bizda kirayotganlar ko'p, erkak kirayotganlar ko'p. Bizda hozir bu yerda O'zbekistonda normal holat yo'q. Normal holatda emas. Favqulodda holatni ishlayapmiz. Shuning uchun favqulodda holatda faoliyatni solishtirib bo'lmaydi. Unda haligi nima uchun majlislar qilmishlar, nima uchun yig'ilib hali ura qilmishlar degan gaplar ketmaydi. Bu bir. Ikkinchidan, haligi savolimiz tayanch nimasi degan, xalqni, O'zbekiston xalqini hamma qatlamlarida bor haqiqatparastlar bor. Haqiqat uchun kurashib yurgan yakkama-yakka nima bo'ldi, har bitta nimada topiladi, har bitta mahallada, har bitta ishxonada, har bitta karxonada shunaqa odamlar bor. Intelligentsiyani ichida ham bor, rabochilarni ichida ham bor, dehqonlarda ham bor. Biz haqiqatparastlarga tayanamiz. Haqiqat uchun kurashib yurganlarga. Otanazar aka, gaplaringiz to'g'ri, lekin mavzuni bilgan odam sifatida O'zbekiston ichkarisida Erkin demokratik partiyasining faoliyati sust degan gapni aytar ekanman, bu gapimda menimcha yolg'on yo'q deb bilaman-da. Nima deb o'ylaysiz? Yo'q, biz xo'ja ko'rishinga matbuot uchun bizni maqtasin degan maqsad qo'yib ishlayotganimiz yo'q. Biz faoliyat ko'rsatyapmiz. Faoliyatimiz ko'pincha hech kim ko'rmasin, hech kim bilmasin degan nima bilan bo'layapti. Bu erishchilar o'lib ketgan yo'q, hammasi bor, yashayapti. Lekin ochiq oydin aytish ham qiyin hozir, men erishchiman. Aytmaydilar. Lekin o'zini ochiq oydin Hizb ut-Tahrirman deb aytadiganlar bor-ku. Mana oramizda mana Hizb ut-Tahrirni Skandinaviyadagi vakili Hamzin ishtirok etyapti. O'zbekistondagi faoliyat haqida gapira olasizmi? В Узбекистане есть на сегодняшний день проблемы. И у Hizb ut-Tahrir есть решение этим проблемам, да? То есть у нас есть программа относительно экономической системы, относительно системы образования, здравоохранения, политики и так далее. То есть каждой сферы
касающихся проблем, да, то есть в государстве. У нас есть книги, у нас есть ученые, у нас есть кадры, которые готовы с завтрашнего дня претворять эту систему в Узбекистане. Но, к сожалению, вот здесь представители других как бы оппозиционных партий, которые стремятся к власти в Узбекистане, мы на сегодняшний день не наблюдаем программу, да, относительно решения проблем в Узбекистане, а наблюдаем только тех, которые стремятся к власти. Елдор, да? Бу гепләрне беләбез. Елдор, мен конкрет савалым бар иде мене. Демек, Узбекистан ичкәрисендә канчадык санлы фаалларыгыз бар, да? Бер сан, рәхәм әйтә аласызмы? Для нас там достаточно 1000 человек, которые будут нести мысли этой партии. Сынча адам бармы, Елдор? Мингта адам бармы Узбекистанда? Я вам не могу сказать конкретно число, количество, да, членов нашей партии, но, альхамдулилля, на сегодняшний день количество членов нашей партии в Узбекистане не уменьшилось, оно только увеличивается, и Хизбут-Тахрир ведет свою работу, несмотря на притеснение Каримова, да, несмотря на то, что он их убивает, сажает и мучает в тюрьмах. Рахмат. Демек, Елдор Хамзин, Хизбут-Тахрир партиясының Скандинавиядаги вакилы, рахмат, Елдор. Fikirleriniz için, Eldar'ın fikirlerine göre Uzbekistan'da şu minge yakın adam faaliyet alıp barmakta bu anık rakamlarımız. Herhalde bu rakam köpeği bari yaptı degen fikir neyem etti Eldar. Şuna doğru tercüme kılıyken bu zaman gelsin. Şimdi bana hazır eşitirişimizde Tolkun Karayev koşuldu. Tolkun Karayev yakında bana kız bu takririni Skandinavya'daki yığılışı da katlaşken. Tolkun siz de jurnalist sifatta katlaşıcı demek etti Muhammed Salih. O'zbekiston xalq harakatining vakili sifatida emas dedi. Sizni fikrlaringiz qanaqa bu Hizb-i Tahrir bilan O'zbekiston xalq harakati birgalikda ish olib borishi mumkin deb hisoblaysizmi, To'lqinjon? Endi O'zbekiston xalq harakati tuzilgan vaqtda unda mo'ljallangan asosiy maqsad turli fikrlardagi endi mavjud hukumatga nisbatan muxolifatda bo'lgan turli fikrlardagi guruhlarni jamlash edi. Hali bu maqsadga to'liq erishilmagan bo'lsa-da, ammo Hizb-ut-Tahrir ham endi O'zbekiston hukumatiga muxolif bir tashkilot sifatida qaralishi mumkin. O'zbekiston ichkarisida bu Hizb-ut-Tahrir jamoasini faoliyatini bilamiz. Qancha odamlar qamoqqa olindi, bular haqida qanchasi o'ldirildi, bular haqida ya'ni hamkorlik haqida gap bo'lishi mumkinmi? Hamkorlik haqida. Hamkorlik haqida albatta hamkorlik haqida gap bo'lishi mumkin deb o'ylayman. Lekin hali bunday hamkorlik boshlangani yo'q aslida. Chunki Hizb-ut-Tahrirning o'zi O'zbekiston xalq harakatining maqsadlariga zid harakat qiladi. Biz tomonda biz qo'shib olishimiz mumkin edi ularni. Ularni o'zimiz safimizga taklif qilishimiz ham mumkin edi. Ammo Hizb-ut-Tahrir bizni qabul qilmaydi. Chunki O'zbekiston xalq harakati islomiy xalifat qurish maqsadini qo'ymagan oldiga. O'zbekiston xalq harakatining maqsadi O'zbekistonni bir demokratik jamiyatni barpo etish shu maqsadga. To'lqin Qorayev, men qarangda, men To'lqin Qorayev Berlindagi yig'ilishida O'zbekiston xalq harakatini men ishtirok etdim. O'shanda ovoz berish yo'li bilan nizomdan demokratiya degan kalima olib tashlandi. Ya'ni qanaqa jamiyat bo'lishi haqida faqat huquqiy jamiyat bo'ladi degan savolga javob berildi. Demokratiya degan kalima ishlatilmadi. G'arb liberal demokratiyasi haqida gap so'z yo'q bo'lsa kerak. Ya bormi? Albatta shunday bo'lgani biroz. Mana shu demokratiya kalimasi olib tashlangan edi. Bunga ham sabab shu bo'lgandiki, mana shu g'arbning liberal demokratiyasini qabul qila olmaydiganlar bor bizda. Masalan, Hizb-ut-Tahrir ham aynan mana shulardan bittasi. Keyin boshqa guruhlar ham ustiga ustak liberallik degan bir g'arbona bir tushuncha hozir ko'plarni qiziqtirmay ham qo'ydi. Chunki g'arbning olib borayotgan siyosatini o'zida bir ikkiyuzlamachilikni kuzatyapmiz. Yo'q, qarangda mana, xo'p, To'lqinjon, sizlar olib tashladinglar demokratiya degan kalimani, lekin bu bilan Hizb-ut-Tahrir o'zini fikrini o'zgartirib sizlar bilan hamkorlik qilish uchun qo'lini cho'zmadi-ku. Mana Eldor Hamziyev o'tiribdi oramizda, u hech bir tarzda hamkorlik qilmaslikni aytyapti toki o'sha demokratiyadan butkul voz kechilmaguncha. Hizb-ut-Tahrir olib borayotgan g'oya O'zbekiston xalq harakati g'oyasidan tubdan farq qiladi. O'zbekiston xalq harakati qandaydir bir diniy hokimiyat o'rnatilishini maqsad qilib qo'ymagan. Mana shu ishlar bilan biz juda farq qilamiz. Endi diniy bir mamlakat bo'lib qoldi deylikda O'zbekistonda. Man masalan yig'ilishda qatnashganda o'sha yerda ham aytganman, o'sha yerda ham so'zga chiqib o'zimni fikrlarimni aytganman, qandaydir bir diniy
bu ideologiyaning hukmron bo'lishi bu yana diktaturani olib keladi. Aynan o'sha aynan mana shu ideologiyaning hukmronligini olib keladi va alal oqibatda kelgusidan O'zbekistonda yana qochqin bo'lishiga to'g'ri kelib qoladi. Mana shuni mana shu tomonlarni tushundim, tushundim. Mavzu bugungi mavzumiz shu. Hadaf qayerda? Ya'ni liberal demokratiya kerak emas. Dini davlat qurish kerak emas, xalifa qurish kerak emas. Bir majhullik bo'lyapti-ku, bir mavhumlik. Ota Nazar aka. Men hali Jamoliddin ham aytib o'tdi. Bir mavhumlik bor-da. Demokratiya bu ham din degani noto'g'ri deydi. Din emas demokratiya, chunki demokratiyada dunyo qarashi yo'q. Demokratiya bu davlatni boshqarish vositasi. U davlat jamiyatni boshqarish usuli, boshqarish shakli, idora qilish shakli u. A shu yerda chalkashlik bo'layapti-da. Chalkashlik umuman bor-da, ota nazar aka. Chalkashlik o'sha hadaf masalasida. Nishon, maqsad nimada? Maqsadni ko'rmayapman. Bir mavhumlik bor. Mavhumlik demokratik davlat degani shu huquqiy davlat degani. Huquqiy davlat. Jamiyat emas, davlat idora usuli. O'shaning uchun biz demokratik davlat bizni erkni ustafida ham bor, haligi udash verinasi guvohnomasida ham bor. Hamma joyda bor demokratik davlat yoki uni boshqacha huquqiy davlat deydi. Demokratik davlat sharoitida islom rivojlanadi. Demokratik davlat sharoitida, chunki siyosatni jamiyatni holatiga ta'siri kuchli. Ota Nazar aka, men bitta savolim bor. Mana partiyalar o'zi qutblashgan kuchlar. Xo'p, demokratik partiya bo'lib turib, demak O'zbekiston ilk demokratik partiyasini demokratik qadriyatlarini himoya qilayotganini ko'rmayapman. Aksincha, O'zbekiston ilk demokratik partiyasi ortiqcha dinilashayotganda ayblanadi, ya'ni ortiqcha islomlashayotganda ayblanadi. Va ayni paytda mana Hizb ut-Tahrir tan olmaydi, ya'ni shu ma'noda nima uchun o'sha demokratik qadriyatlarni himoya qilish, ularni tushuntirish ishlari olib borilmasdan bir majhul shaklga kelib qolindi. Mavhum shaklga. Men tushunmayapman-da, chunki menga to'liqroq tushuntirib bermadi. Asosiy o'zak qoidasi bor. O'sha o'zak qoida amalga oshmasa, boshqa hamma qadriyatlar yo'qqa chiqadi. Bu o'zak qoida hokimiyat xalqnikidir. Bizda, masalan, bizda xalq umuman hokimiyatdan chetlashtirilgan, uzoqlashtirilgan. Qanaqa qilib hokimiyat xalqniki bo'la oladi? Va bironta dunyoda bironta davlat yo'qki, mana shu qoida to'la to'kis amalga oshadigan. Demak, hamma fikrlarni eshitib ko'rdik, Kamoliddin. Biz eshityapsizmi? Eshityapman. Ya'ni O'zbekiston muxolifatini turli vakillarini eshitdik mana. Eldor Hamzinni eshitdik, Hizb ut-Tahrir vakili, To'lqin Qorayevni eshitdik, O'zbekiston xalq harakati vakili sifatida, O'zbekiston ilk demokratik partiyasini vakili, demak, ota nazar ekan fikrlarini eshitdik, lekin bir jurnalist sifatida men bir aniq hadaf nishonni ko'rmadim-da. Ha, demak, ota nazar ekanning Hizb ut-Tahrir bilan uchrashuvi o'ylaymanki siyosiy xato bo'lgan. O'zbekiston jamiyatining kalitlari Hizb ut-Tahrirning qo'lida emas. O'zbekiston nafaqat davlatli hukumati, hattoki O'zbekiston ichkarisidagi diniy doiralarda ham Hizb ut-Tahrirga katta shubha shakllangan va bu shubha yo'qolmaydigan shubha, chunki bu diniy aqida bilan bog'liq bo'lgan shubhalar mavjud. Va Hizb ut-Tahrirga orientir olish, uni siyosiy kuch sifatida qarash o'ylaymanki katta xato bo'lgan va katta xato bo'ladi bundan keyin ham. Ikkinchisi, xalq harakati o'zining siyosiy qarashlarida mustahkam emasligi, ya'ni o'sha liberal demokratiya degan so'zni olib tashlab fuqarolik jamiyatini qo'shishligi ham o'ylaymanki, bu dunyo qarashining, aynan siyosiy qarashlarning mustahkam shakllanmaganligi, elasticness, ya'ni undagi bir u tomon bu tomonga og'ishuvlikdan dalolat beradi. Bu ham katta xato bo'lgan yoki xato bo'lgan. Gap shundaki, yaqin kelajakda, ya'ni O'zbekiston o'zini hattoki islom va musulmonlar manfaatini himoya qilishda ham aynan shu siyosiy erkinliklarga, fuqarolik jamiyatiga va demokratiyaga, liberal demokratiyaga orientir olish kerak. Islom va musulmonlarning tafakkurini transformatsiya bo'lishi, ham raqobatbardosh davlat qurish, ham erkin jamiyat qurish, insonlarning butun bir musulmon jamiyatining dunyo va oxiratini ta'minlashda demokratik institutlarga e'tibor berishdan boshqa yo'l qolmaydi. Chunki mana saylovlar bor, so'z erkinligi bor. Masalan, Hizb ut-Tahrir bugungi kunda aynan g'arbda jon saqlayapti, musulmon davlatlarda emas. Hattoki ba'zi bir ma'lumotlar bor. Saudiya Arabistonida ham ularni hajga qo'ymaslik to'g'risida fatvolar bor. Buni Hizb ut-Tahrir yaxshi biladi, lekin bu haqda gapirmaydi. Bu haqda gapirishni xohlamaydi, ularning aqidasi bilan bog'liq. Shundan kelib chiqib, bugungi O'zbekiston muxolifati
aniq o'ziga qattiq ishonch bilan demokratiyaga, demokratik institutlarga, demokratik qadriyatlarga orientir olish kerak. Bundan boshqa yo'l yo'q, chunki ya'ni biz boshlagan yangi, biz yashayotgan davrning asosiy xususiyati bu globalizm, globallashuv. Ya'ni erkinlik shu paytgacha bu qattiq intilanadigan bir qadriyat bo'lgan bo'lsa, endi bu butun bir insoniyatni o'rab olgan voqelik. Lokalizm, ya'ni jamiyatlarning bir-biriga ta'sir qilish imkoniyati juda ham past bo'lgan davrda nasiliya, zulm, jabr zulmlar hukmron edi. Bundan keyin jabr zulm, qon yoki shunga o'xshagan bir repressiyalar borgan sari pasayib boradi. Ya'ni insoniyat, dunyo buni ko'tarmaydi. Shuning uchun biz qattiq aniq ishonch bilan demokratik, liberal demokratik institutlarni tan olishimiz va shular orqali islom va musulmonlarning manfaatini himoya qilishni o'rganishimiz kerak. Kamol Rabbim fikrlari edi. Rahmat Kamoliddin, bir xulosaviy fikrlarni aytdingiz. Ota Razak, eshityapsizmi? Eshityapman. Hozir men Kamoliddin nasiga. Yo'q, qarangda mana. Eshitirsimiz yakuniga yetyapti Ota Razak aka. Va O'zbekiston Erkin Demokratik partiyasi yillar mobaynida O'zbekistonda demokratik qadriyatlarni bir minbari bo'lib kelgan narsa keyingi paytda o'sha qadriyatlardan uzoqlashayotganday tasavvur hosil bo'lyapti va bu haqda tanqidlar ham yangrayapti. Buni boisi nimada? Bu noto'g'ri tasavvur. Demokratiyadan hech qachon Erkin partiyasi chetga chiqqan emas. Lekin bizda bitta nima bor? Demokratiya haqiqatga asoslangan bo'lish kerak. Demokratiya yolg'onga asoslangan. Bizda mana bizda ham demokratiya quryapti davlat. Davlat mana demokratik davlat deyapti. Yo'q, O'zbekiston diktatura davlati deb ro'yxatga kiritilgan. Lekin O'zbekiston demokrat amalda diktatura, avtoritar boshqaruv mamlakat deb ro'yxatlarga kiritiladi. Bu narsani misol qilib qila olmaymiz. O'zbekiston, Turkmaniston, Belarusiya, Shimoliy Koreya bilan birga turadi. Bu kam sonli avtoritar mamlakatlardan bittasi. Umumiy qarashda, lekin bu ichkarida hokimiyat o'zi mana demokratiya quryapmiz deyapti. Biz ham demokratiya quramiz deymiz. Lekin biz hamma vaqt gapirganmiz, hamma vaqt aytamiz, haqiqatga asoslangan demokratiya. Yolg'on ustuvorligini ta'minlaydigan demokratiya bizga kerak emas. Haqiqatga asoslangan. Yo'q, barchada Otanazar aka, bu qanaqadir so'z o'yini bo'lyapti-da. Demokratiya yo bo'ladi, yo bo'lmaydi-da. Yo'q, yo so'z erkinligi bo'ladi, yo bo'lmaydi. Yo demokratiya to'g'ri. Demokratiya yo bo'ladi, yo bo'lmaydi. Bu umumiy nima bu? Lekin biz demokratiya tarafdorimiz, lekin yolg'on ustidan qutulishimiz kerak. Ota Nazar aka, Oripovning fikrlari edi. Mana havo mavjudlarida odatlik qurultoy eshittirishi. Demak, Eldor Hamzin, sizdan ham eshitib ko'rsak, eshitirishimiz oxirida. Mana shunaqa gap aytildiki, Hizbut Tahrir demokratiyaning ichiga sig'yapti, mana g'arb demokratiyasining ichiga, lekin Hizbut Tahrirning ichiga demokratiya sig'maydi. Nima uchun? То есть это неправильные мысли, неверные мысли. То есть Хизбут Тахрир с довольно-таки большим успехом работает и в арабских странах. Мы знаем, что каждая эта страна управляется диктаторами, которые сажают наших ребят и убивают. Известный случай того, что как их вешали, прилюдно собрав всех студентов возле университета. Также известный случай, когда сжигали заживо, да, в кислоте. То есть, несмотря на всю эту тиранию и репрессии, Хизбут Тахрир довольно-таки успешно работает в арабских странах. Просто то, что кидается в глаза, то, что Хизбут Тахрир работает в Европе, отличается тем, что здесь в Европе идет открытая общественная работа, да, то есть здесь нас не убивают, не вешают, не сжигают, то есть нам дозволяют выходить на улицу и говорить наши мысли свободно. Но Хизбут Тахрир также работает в арабских странах, да, просто у него там нету этой возможности. То есть этой возможности раньше не было. Но мы видим, как на сегодняшний день арабский мир изменился, и наши братья довольно свободно выходят на улицу и говорят свои мысли. Почему их не было видно? Только потому, что общественная работа была связана с опасностью, да, то есть выходить на улицу было небезопасно. Но на сегодняшний день братья выходят на улицу, также проводят конференции и общественные мероприятия на виду у всех. То, что касается мысли
который сказал Камалетдин Рабимов, то есть это старая песня, да, то есть этот человек не удосужился проверить ее, то есть он сам говорит, что у него нету достаточно больших знаний относительно этих вопросов, но он опять-таки повторяет то, что кто-то говорит другой, да, то есть пророк Саусалям сказал, достаточно назвать человека лжецом, если он говорит все, что слышал и то, что видел. То, что касается вопроса там, вот он упомянул Азаб-ль-Хабр, да, то есть это ложь. То есть члены Хизб-ут-Тахрир, есть те, которые верят это, то есть те, которые не верят. То есть Хизб-ут-Тахрир этим вопросом не занимается, да, он не рассматривал этот вопрос. То есть это не принципиально рассмотренный вопрос Хизб-ут-Тахрир. То есть кто хочет, тот в это верит. К примеру, я верю в это, да. То есть мысль об Азаб-ль-Хабр – это старые песни, которые придумали те, которые ненавидят мусульман, которые хотят стравить мусульман между собой, да, и те, которые им служат, эти имамы, их приспешники, они доносят эту ложь до наших братьев. То есть все, что он сказал, в принципе, является ложью, так как он это не перепроверил, не рассмотрел. Эльдор, сегодня мажлисимиз, демак, дини немамас, яъни дини мажлис эмас. Бунга тўхталмоқчи эмасман. Я понял, я просто хотел остановиться на этом, потому что он это упомянул, да? Хоп, хоп. Мен саволим бор, да, Эльдор, конкрет саволим бор. Да, слушаю, да. Сизнинг партияңиз Ўзбекистонда ғалаба қозонса, агар qanaqa jamiyat qurmoqchisiz? Menga 1-2-3 deb qisqa bir gapirib bering. Qanaqa jamiyat bo'ladi bu O'zbekistonda? Hizb-ut-Tahrir quradigan jamiyat. Иншаллах, если Всевышний Аллах даст нам эту победу, то есть это, естественно, будет исламское общество, да? То есть вот есть люди, которые путают демократию с исламом в том смысле, что в демократии власть принадлежит народу, но решение принадлежит также народу. А в исламе власть также принадлежит народу, но решение принадлежит шариату. То есть все законы будут основываться только на божественном откровении, Коране и Сунна. Естественно, Хизб-ут-Тахрир насильно никого не будет заставлять на сегодняшний день принимать эти идеи и притворять над ними. Да? То есть, когда сегодняшний день народ Узбекистана захочет принять эти мысли, захочет установить эти законы, да, то есть это, естественно, оно будет. Но если на сегодняшний день народ не хочет принять эти идеи, не хочет его установить, да, естественно, мы не будем никого заставлять. Но так как народ Узбекистана, естественно, это мусульмане, те, которые уверовали в своего Всевышнего Создателя, и, естественно, единственное решение для народа Узбекистана – это шариат. То есть Всевышний Аллах создал нас, и Он знает, как нам жить, и почему Он нас создал. Так? И это притворялось довольно-таки на протяжении долгого времени, то есть очень даже такая история мусульман, когда на протяжении 13 веков у мусульман было государство, оно процветало и было в достатке, да. То есть, если будет оно государство в Узбекистане, да, то есть, естественно, это будет исламское общество. То есть, законы будут основаны на Коране и Сунне. Түшіндім. Елдор, рахмет сізге, ештірді қатташкеріңіз үшін. Демек, Хизб-ут-Тахрир партиясына Скандинавия бөлімі фаулы Елдор Хамзин фікірләрі. Yedi eset koyamız, hava mevzada uzatın kurultayı iştirişi. Yindi, ilk partiyasının fikrini yani bilmakçı yedim, ota nazara ki, kıska yine. Kanaka devlet kurmakçı sizler bana, şariyette uğrun buladı mı bu kurmakçı bugün devlette? Ota nazara ki. Demokratik devlette dini erkillik buladı. Dini erkillik. Erkillik, o ümrede, ben umuman İslami devlet degen düşünceye karşıma. Devlet yanıga ideolog yanı koşulmaydı. Komünistik devlet, sosyalistik devlet deyenler NATO'ru bu yanıda. Yani İslami devlet deyişem NATO'ru. Devlet, devlet bu. Devlet ya demokratik oladı ya monarşik oladı ya namları varırdı. İdeologiye koşulmaydı devlet yanı. İdeologiye, dini ideologiye, yani din bu cemiyetli haletini gösterdi. Yine şunu aytaman, demokratiye dünya karış mıraş, dünya karış yok demokratiye. Bu idare usullarını veredi. Hop, o idare usulü demokratik boladı ve
bu idora usullariga shariat omuqda bo'lishi mumkinmi? Endi shariatni hali nimada huquq yuridik sistemada, yuridik tizimda hozir ham shariatni ancha qismi bor. Hani qonunlarda shariatni endi asos qilib olamiz degan takliflar ko'p davlatlarda chiqyapti. Masalan, xuddi mana shu Angliyada shariatni yuridik tizimga qonunlarga asos qilib olaylik degan takliflar bo'layapti. Uni vaqt ko'rsatadi, xalq hal qiladi uni. Demokratik yo'l bilan, erkin yo'l bilan, ozod yo'l bilan xalq hal qiladi. Qaysi nimaga hali huquq asoslariga qaysi nimani asos qilib olishdi? Hozir hali nima deydi? Yuridik sistemada asos qilib olingan asosiy hali presumptsiya nevinovnosti ular islomda bor narsa yo'q. Asoslari. Xo'p, ya'ni ikki og'iz jumla bilan demak, diniy davlat emas, dunyoviy davlat quriladi. Sizlar shunaqa tushundingmi? Agar o'sha Erkin demokratik partiyasi idealida dunyoviy davlat deganda ham nima bor? Bu absolyut haqiqat emas. Dunyoviy davlat qachon boshlandi? Haligi islomni kesilgandan keyin. Islom kesildi. Ya'ni islom kesilganining asosiy nimasi din davlatdan ajratilsin degan qoida ishlatib boshlagandan keyin islom kesildi. Hali siyosatlantirildi. Islomda siyosiy qoidalar bor. Yo'q, mana qarangda ota nazar ekan, mana men hozir nimada o'tiribman? Chexiyada. Chexiyada demokratik davlat va usullari aytaylik, o'sha Kamolda o'tirgan Fransiyadan farq qilmaydi. Va Germaniyada ham shunaqa. Shunaqa bir 100 necha davlat bor. Va o'sha aytaylik, Eronga o'xshagan davlatlar bor, Pokistonga o'xshagan davlatlar bor va Xitoyga o'xshagan davlatlar bor va Koreyaga o'xshagan davlatlar bor, Shimoliy Koreyaga. Shu ma'noda qaysi formatni olamiz? O'sha g'arbdagi mana bu demokratik formatnimi yoki boshqa bitta bir yangilik kashf bo'layaptimi bu yerda? Yo'q, format yo'q, g'arbiy format. Format hozir bor, reallikdan kelib chiqiladi baribir. Lekin yo'nalish haliga aytganimdek, yo'nalish demokratiyani haqiqatga yaqinlashtirib borish. Rahmat. Demokratiyada ham yolg'on ko'p. Hozir shu yerda yana bir narsani aytmoqchi edim. Vaqtimiz ham tugadi, lekin bir soatdan ko'p gaplashyapmiz. Ota nazar ekan, men faqat yarim soatini efirga bera olaman-da. Buni ham bo'langlar. Xo'p, ota nazar ekan, men sizni eshitdim. Rahmat. Ota nazar Oripov, O'zbekiston Erk Demokratik partiyasi bosh kotibi Toshkentdan turib fikr bildirdi. Endi eshitirishimizni yakunlashak. Kamoliddin. Aha. Mana Hizb-ut Tahrirni baribir ham aniq hadafini ko'rdim men. Shunaqa aniq fikri bor ekan. Lekin men na O'zbekiston Xalq harakatida na Erk Demokratik partiyasini nimasida bir aniqlik ko'rmayapman-da. Yo'q, bu yerdagi mana shu qadriyatlarning qorishmasini tushunish mumkin bir jihatdan, ya'ni demokratiyani, milliylikni va o'sha islomiy o'zlikni bir qorishtirishga, ularni qarama-qarshi qo'ymaslikka harakat qilinyapti. Bu narsani to'g'ri tushunish kerak. Lekin ularni bir tizimga solingan va balansga solingan holatini ko'rmayapmiz, xolos. Ikkinchisi, men O'zbekistondagi Hizb-ut Tahrirni a'zolariga 2 marta o'zimni hamdardligimni bildiraman. Birinchisi, ular Hizb-ut Tahrirning mafkuraviy to'rga ilinganligi va ikkinchisi, O'zbekiston hukumati repressiyasiga uchrayotganligi. Ya'ni ular 2 marta jabrlangan deb o'ylayman. Halol. Nimalar ham jabrlangan deb o'ylaysizmi, militsiyalarni masalan? Bilasizmi, O'zbekistonda ha, albatta militsiyalar ular jabrlangan, chunki bir tomondan ongli ravishda ular mana shu yo'lni tanlaydi, lekin ikkinchi tomondan ular tahqirlanadi. Ular bu yo'lda kundalik hayotda jamiyat tomonidan ishonchsizlik va har xil militsionerlar bor, Muhammad Solih aytganidek. Ular ham jamiyatimizning a'zolari, ya'ni muammo militsionerlarda emas, muammo butun bir siyosiy tizimda. Ya'ni ertaga o'sha militsionerlarni sekin-sekin boshqa yo'lga ham solish mumkin. Huquqiy davlatda yashashga o'rgatish mumkin. Uning uchun tizimni o'zgartirish kerak. Ya'ni tizimni o'zgartirishga borib taqaldi yana gap. Lekin nima Kamoliddin, baribir men suhbatdan bir qoniqmaganday bo'lib tugatayapman-da eshittirishda. Atrofimizda bir qorong'ulik, bir mavhumlik bor-da. Men bir
bir bayroq ko'targan, bir mayoq ko'targan, mashala ko'targan bir odamni ko'rmayapman atrofda. Endi umidsizligimizni kechiring albatta, lekin siz ko'ryapsizmi shunaqa narsani? Yo'q, bilasizmi, bu tabiiy. Gap shundaki, O'zbekiston muxolifatiga yetishmaydigan eng asosiy resurs bu ijtimoiy, siyosiy, psixologik muhit yetishmayapti. Ya'ni O'zbekistonda rejim salgina o'zgarsa, masalan, Karimov kech arafasida turibdi. O'zbekistonda yaqin 2-3 yillar ichida katta-katta o'zgarishlar bo'lishi kerak. Uzoq bilan 3 yil, 4 yil ichida. Ana shunda jamiyat o'zining kuchini, o'zining bir qudratini va energiyasini muxolifatga beradi. Ungacha hamma kutish holatida turaveradi. Biz ham jumladan. Ya'ni shuning uchun bu sizdagi o'sha qorong'ulikka o'xshash holat, bu bir aldamchiroq holat va u bir jamiyatning holati bilan, butun bir davlatning holati bilan bog'liq holat deb o'ylayman. Va bu yaqin yillar ichida o'zgaradi bu holat. Mayli, demak, hammaga rahmat aytaman. Oydinlik sari degan kitob yozgan mana O'zbekiston Erkin Demokratik partiyasining raisi Muhammad Solih. Har holda o'sha oydinlik sari, ya'ni oshkoralik, oydinlik, shaffoflik, hammasi ko'rinib turadigan, hamma narsa bilinadigan, taxmin qilinadigan bir jamiyat sari qadam tashlashimizda bir xayr bor deb bilaman. Bugungi eshitirishimizda, demak, qatnashganlarning hammasiga tinglovchilar nomidan rahmatlar aytaman. Katta rahmat hammaga. Sog' bo'linglar. Ota-onalarga katta rahmat. Rahmat bo'ling. Bo'pti, xo'p, katta rahmat. Xayr, hammaga.